Chiroyli onam bor, yuzlari gul-gul, ko'zlari chiroyli, sochlari uzun. Nimalar qilmadi axir men uchun? Ey hayot, onamni qaritmay turgin. Menda ham orzular bo'yimdan baland. Xohlayman onamni qilishni xursand. Yo'qchilik ozgina beryapti-da pand. Ey hayot, onamni qaritmay turgin. Ro'zg'orim tashvishi eng katta g'amdur. Unisin to'ldirsam, bunisi kamdur. Noliganim yo'q, Xudoga hamdur. Ey hayot, onamni qaritmay turgin. Duolar qilasiz boshimni silab, Xudodan erta kech omadim so'rab, farzandlik haqqimni olguncha to'lab. Ey hayot, onamni qaritmay turgin.